E, taksi chaqir. Allo. Allo. Telefoningga nima bo'lgan? Ey, iPhone oluvdim. Batareykasi tashlaverdi. Jonga tegdi-yu bu. Qara, man MacBro Verified'dan iPhone oldim. Bu Apple'dan foydalanilgan gadjetlar. Eng muhimi, mukammal holatda kafolat bilan bo'ladi. Mening iPhone'im 88% batareyaga va mukammal ko'rinishga ega. Kafolat 1 yilga mo'ljallangan va 10 millionga sug'urta. Man bu telefonni 1 yilga muddatli to'lovga sotib oldim. Shuningdek, 50 ga 50 sxemasidan foydalangan holda ikkita uslubda to'lash mumkin. MacBro Verify. O'sha xususiyatlar, narxlar pastroq.